Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Negativ dasturining 176 sonini ko'rib turibsiz. Sizga kimdir bir ishingizni bitirib ber. Siz o'sha odamga ish haqini berasiz. Yoki aksincha sizga kimdir bir ishni topshirdi, siz o'sha ishni bajardingiz va xizmat haqingizni oldingiz. Insoniyat paydo bo'libdiki, savdo, biznes, ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish turlari bilan yashab kelmoqda. Bugun ham shunday. Ishlaysiz, pulingizni olasiz. Ishlatasiz, haqqini berasiz. Biroq bugungi yangilanayotgan O'zbekistonda buyurilgan ishni bajarib qo'yib, bir necha yillab o'sha bajarilgan ish uchun ish beruvchidan ish haqini ololmay yurganlar ko'payib bormoqda. Qiziq bir holat. O'lib turilib, buyurtmani bajarasiz, ishlaysiz, ishni muddatida bitirasiz. Ish beruvchi esa bir balolarni bahona qilib, sizning haqingizni bermay qochib ketadi. Uni idorasiga oylab, yillab qatnaysiz. U va'da berib charchamaydi. Buning ustiga u sizni sutka ham beradi ba'zan. Demak, bugungi mavzuyimiz ish haqini to'lashdagi aldovlar va korrupsiya haqida. Jizzaxda qir adirlar orasiga joylashgan Janka qishlog'i bu. Bu qishloq aholisi necha yildirki viloyat mutasaddilariga ichimlik suvi ta'minoti bo'yicha arz shikoyat qilib keladi. Va nihoyat 2018-yilda viloyat suv oqova tashkiloti shu qishloqqa suv olib kelishga qaror beradi. Va bu ishni qilishni Jizzaxdagi Zokir Otabek mas'uliyat cheklangan jamiyatga topshiradi. Zokir Otabek korxonasi boshlig'i Zok O'tkir Ochilov 2018-yilning 18-iyun kuni Jizzax shahar Suvoqova korxonasi bilan shartnoma imzolaydi. Shartnomaga ko'ra O'tkir Zokirovning korxonasi Jizzaxning Jilg'ulli mavzesidagi Janka qishlog'ini ichimlik suvi bilan ta'minlash ishlarini bajaradi. Va buning uchun Suvoqova tashkiloti O'tkir Zokirovning korxonasiga 294 million 47 ming so'm shartnomaga ko'ra Zokir Otabek korxonasi shartnomada ko'rsatilgan ishlarni o'z vaqtida to'liq bajaradi. Qishloq aholisi ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Jankaliklar mana 3 yildan buyon toza ichimlik suvi ichishmoqda va suv uchun Suvoqova tashkilotiga oyda pullarini to'lab kelishmoqda. Biroq buyurtmachi, ya'ni Jizzax shahar Suvoqova korxonasi ishni bajargan Zokir Otabek korxonasiga shartnomada kelishilgan 294 million 47 ming so'mni haligacha to'lagani yo'q. Qishloq suv olib kelgan Zokir Otabek mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbarlari shu kungacha bormagan idoralari, ariza yozmagan tashkilotlari qolmadi. Jizzax shahri va viloyat Suvoqova tashkilotlarining rahbarlari har doim suvdan quruq chiqib ketaverishdi. Janka qishlog'i aholisi bugun o'zlariga suv olib kelgan korxonaga qilingan ish uchun Suvoqova tomonidan pul berilmaganini biladi va haqqi to'lanmagan suv ichayotganidan xijolat bo'lishayotganini yashirishmaydi. Janka qishlog'ida turibmiz. Mana bu Jilg'ulli mahallasining oxirgi qishlog'i. Bizga asrlar davomida suv kelmagan edi. Mana shu tadbirkor yigitlar bizga yordam qilib, shu qishlog'imizga suv olib keldi. Hamma hujjatlari joyida, hammamiz ko'rdik. O'sha suvning boshlig'i bir Mamarasulov degan yigit ekan oblast bo'yicha. Shu kishi o'zi olib kelib, mana shu tadbirkorni shu yerga qo'yib, mana shu ishlarni bajarilganiga, bizga suv olib kelinganiga mana salkam 3 yil to'layapti. Mana shu 3 yildan buyon biz o'sha tadbirkor yigitni ko'rib qolganimizda qayerga nima qilishimizni, o'zimizni qayerga qo'yishimizni bilmay qolamiz. Sababi u kishi bizga yaxshilik qilib suvni olib keldi, lekin suv bizga minnatli bo'lib turibdi. U kishi haqini ololmadi hali suvdan. U kishiga bir tiyin to'lashmadi. Bilmayman, sababini bilmayman.
Президентimiz bana her yıkılışıda tadbirkarlarını kollaş doğrusunda gapre yaptılar. Kayta kayta gapre yaptılar. Bana bu kişi oşa vahlar yan bana şu tadbirkarlıktı kolla demegen payti yan bizge bana şunda yardan bulur sularda ap gelip bana şu kuşlağımız kabak bulmuşu da bana şu yönde asırlar boyunca su içmeyi durgan vaktimizde bizlerge bana şunda katta yardan kıyan adamdı bana şu ahvalge taşa koyganı albette bizim halkımızı cüdeyem rancıda yaptı. Biz şimdi bilmeyimiz bu kaçan geçe devam yeterdi bu hala. Kaçan geçe biz minnetli suyu içemiz. İltimasımız şu ki kışlak namıdan, bana şu yaşap durgan ahalımız namıdan biz sizlerden iltimas kılar edik ki bana şu meselede bir yardım görsatıp, bana şu tedbirkarın hakkını halal pak kılıp, undirişte bir yardım verişlerinizi sorup kalar edik. Jizzax viloyat suv oqova tashkiloti nima uchun bunday qildi? Umuman, shu tashkilot rahbari bo'lgan Zokir Mamarasulovni ayni masaladan xabari bormi yoki yo'qmi? 294 million 47 ming so'm bu oz pul emas va pulni qayerga gumdon qilinganini Zokir Mamarasulov bilmasa boshqa birov bilmaydi. Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudi shu yilning 18-mart kuni bu nizoli masalani ko'rib chiqib, tabiiyki ishini bajargan Zokir Otabek korxonasi foydasiga hukm qildi. Biroq mana bir oy bo'libdiki, hukm ijro etilgani yo'q. Ya'ni suv oqova korxonasi buyurtmasini bajargan Zokir Otabek korxonasi hattoki sud hukmi bilan ham o'z mehnat haqqini ololmayapti. O'tkir Zokirov o'zini yuqori tashkilotlarga yozgan arizasida o'z xizmat haqqini ololmayotgani sababini bir so'z bilan ifodaladi. Men viloyat suv oqova korxonasi rahbari Zokir Mamarasulovga shartnomada kelishilgan pulni, ya'ni o'sha 294 million 47 ming so'mning 10%ini berishga ko'nmaganim uchun u mening tashkilotim bajargan ish haqqini bermayapti, deydi u. Bu o'ta jiddiy iddao, biroq shu kungacha viloyatdagi yoki respublikadagi bironta huquq tartibot idorasi bu gapga e'tibor bermagan. Shu o'rinda men hozir sizlarga Zokir Otabek korxonasi rahbari O'tkir Zokirovning yozgan shikoyat arizasidan qiziq joylarini o'qib beraman. Jizzax viloyat Mirzacho'l tumanida Obod tuman markazi dasturida ko'rsatilgan 8 mahalla fuqarolar yig'inida Jizzax viloyat suv oqova korxonasi tomonidan 2018-2019 yillarda 6 milliard so'mlik qurilish montaj ishlari bajarilgan. Lekin suv oqova tarmoqlari va inshootlariga smetada ko'rsatilgandan sifatsiz va arzon nasoslar hamda quvurlar montaj qilingan bo'lib, natijada 2 yil o'tmasdan obyektlar to'liq yaroqsiz holatga kelib qolgan. 2018-2019 yillarda Jizzax viloyat suv oqova korxonasi tomonidan bajarilgan montaj ishlari sifatsiz bo'lib, korxonaga kirim qilingan tovar moddiy boyliklar narxi sun'iy oshirib ko'rsatilgan. Kirim qilingan polietilen turbalarining hisobi yuritilmay talon-toroj qilingan. Shuningdek, Jizzax viloyat suv oqova korxonasining moliyaviy ahvolini yaxshilash, sog'lomlashtirish va qarzdorliklarni qoplash uchun Jizzax viloyat hokimligi viloyatning Forish tumanidagi Omongeldi qishloq fuqarolar yig'ini hududidagi qiymati 9 milliard so'm bo'lgan D820 mm metal quvurlarni kavlab olib, sotishga ko'rsatma beradi. Viloyat suv oqova rahbari Zokir Mamarasulov esa metal quvurlarni qazib olish uchun xususiy firma bilan 4,5 milliard so'mlik shartnoma tuzadi. Savol tug'iladi shu o'rinda. Metal quvurlarni qazib olishga ruxsat berishdan maqsad korxonani moliyaviy ahvolini yaxshilash bo'lsa-yu, nega endi janob Mamarasulov xususiy korxona bilan katta pulga shartnoma qilyapti? Axir viloyat suv oqova korxonasi quvurlarni qazib olish uchun zamonaviy eng so'nggi rusumdagi 5 maxsus ekskavatorlar bekor turibdi-ku. Hozirgi kunda qazib olingan turbalar qayerga, kimga sotilgani haqida hech qanday dalolatnoma yo'q. Quvurlarni kavlab chiqarib bergan xususiy korxonaga o'sha zahoti 1 milliard 500 million so'm mablag' o'tkazib berilgan. Viloyat suv oqova korxonasi rahbari Zokir Mamarasulov o'zining jiyani Almatovning firmasiga
экскаватор қызматы көрсәткәлігі тоғырысыда сақта хүджетлер түзіп, 900 миллион сом пул өткәзіп берген. Ұшбу көрсәтілген экскаватор қызматы қайырда вәннәме еш қылгәлігі бүгінгәчі малым емес. Бұндан ташқары Пақтакар ва Зафарабад тұманлары ва құдудыдагі азбес ва метал құғырлар Суақава карханасы юристі Ғуламжан Қақарып ва рахбар Закир Мамарасуловлар таманыдан тегішлі тәртіпті бақаланып, биржа саудаларыға қойылмастан Өзбекистан Республикасының давлет харидлары тоғырысыдагі қануны талапларыға зитравишті харидары білан азаки келішуге асасан баяннома қылып, сатып юборилмоқда. Сатуудан түшкен пулларның бір қысмигина корхона кассасыға кирим қылынмоқда халас. Натичада азбес ва метал куурлар пас бахага ноқонуни сатылып, корхона ва давлат манфаатларыға жуда катта миқдорда зарар еткезилмоқда. 2018 yil Obod qishloq dasturi ijrosi yuzasidan Zarbdor va Zomin tumanidagi qiymati 3,5 milliard bo'lgan 3 ta obyekt tender savdolari o'tkazilmasdan Zokir Mamarasulovning qudasi bo'lgan Said Mirzayevga qarashli korxonaga berilgan. Yana buni eng qiziq tomoni Said Mirzayev tomonidan bajarilgan qurilish ishlarida Jizzax viloyat Suvoqova korxonasining maxsus texnikalari ishlatilgan. Suvoqova davlat unitar korxonasi qarzdorlik botqog'iga botib, bankrotlik holatiga kirib bormoqda. Biroq korxona rahbari Zokir Mamarasulovga qarashli ko'chmas mulklar soni ortib bormoqda. Masalan, Suvoqova rahbari Jilliqulli mahallasi hududida 2 qavatli zamonaviy uy qurmoqda va ushbu uylar bitish arafasida. Jizzax shahar Xalqobod mahallasida joylashgan xonadon 80 ming AQSh dollariga sotib olgan. Jizzax shahar Ulug'bek mahallasidagi yangi qurilgan ko'p qavatli uylardan xonadon sotib olgan. Sharof Rashidov tumani Uchtepa dahasidagi namunali uylardan xonadon sotib olgan. Sharof Rashidov tuman Ko'lama mahallasida 2 qavatli qurilish tugallanmagan xonadon ham viloyat Suvoqova korxonasi rahbari Zokir Mamarasulovga tegishli. Undan tashqari u viloyat hokimligining ko'p qavatli uylaridan ham xonadon sotib olgan. Hozirgina eshitganingiz Zokir Otabek mas'uliyat cheklangan jamiyati rahbari O'tkir Zokirovning tekshiruvchi tashkilotlar nomiga yozgan shikoyat arizasidan olingan. Viloyat va respublikadagi huquq tartibot organlari jiddiy ayblovlar yoritilgan bu arizaga e'tibor berishganmi yoki yo'qmi, hozircha bizning xabarimiz yo'q. Bizga bir narsa aniq. Zokir Otabek mas'uliyat cheklangan jamiyati 3 yildan buyon o'zi bajargan ishni haqqini viloyat Suvoqova korxonasidan ololgani yo'q. Dastur boshida aytganimdek, bugun O'zbekistonda ko'plab odam